Assalomu alaykum, Migratsiya O'zbekiston ijtimoiy tarmoq obunachilari. Bugun sizlarga Angliya mamlakati bo'yicha qishloq xo'jaligi yo'nalishlarida ishlar, mana shu haqida video davomida to'liq ma'lumot berishga harakat qilaman. Xo'p, ma'lumotlar orasida ushbu mamlakatlarga borish uchun qancha xarajat ketiladi, qanday, qachon ro'yxatdan o'tiladi, xo'p, qanday ketish yo'llari bor va migratsiya agentligi, xususiy bandlik agentligi, o'zingiz mustaqil ravishda ketish yo'llari bor va siz qaysi yo'lni tanlashingizga qarab qancha xarajat bo'lishi va qanday harakat bo'lishi, dokument topshirganingizdan so'ng viza necha oyda chiqishi, qancha xarajat qilasiz mana shu mamlakatga ishga borish uchun va hujjat topshirishingiz uchun qanaqa dokumentlar kerak bo'lishi, yozgi hamda qishki mavsumda qaysida yaxshi oylik maosh beradiyu, qaysi mavsumda ish o'rinlari kamayib, oylik maoshlar tushib ketadi va siz ishga bormoqchimisiz, nomzodlarga bo'lgan talab, yosh chegarasi, til talabi bo'yicha to'liq ma'lumot berishga harakat qilaman video davomida. O'ylaymanki, yaxshi ma'lumot bo'ladi. Siz esa video pastida yoqdi belgisini bosib, qo'llab-quvvatlashda davom eting. Xo'p, bu mamlakat Angliya mamlakati mavsumiy qishloq xo'jaligi ishlarida bir yilda ikki marotaba mavsumiy qishloq xo'jaligi ishlari bo'ladi. Qulupnay terish, meva terish, issiqxonalarda ishlash, hattoki ishlab chiqarish sohalarida ham ishlasa bo'ladi 6 oylik mavsumiy ishchi viza asosida. Xo'p, bu mamlakatga til talabi rus tili hamda ingliz tili. Nima uchun rus tili? Chunki ushbu mamlakat ish beruvchilarining ayrimlari rus tilini bilishadi va ular Ukraina, Polsha, Rossiya hamda Ukraina, Rossiya, Polsha hamda Belorussiya mamlakatlari ish beruvchisi hisoblanadi. Ya'ni rus tilini kimda kim bilsa, mana shu ish beruvchilar bilan suhbat qilib, Angliya mavsumiy qishloq xo'jaligi ishlariga jo'nab ketishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, 2030-yilgacha migratsiya sohasi mavsumiy qishloq xo'jaligi ishlari Angliya to'g'risida yangiliklar ham bor. Mana shuni ham aytib o'taman. Xo'p, siz ushbu mamlakatga ishga bormoqchimisiz? Video kommentariyasida yoshingiz 20 yoshdan 45 yoshgacha bo'lsangiz yoshingiz, ism familiyangiz, hozir qaysi mamlakatdasiz, agar chet elda bo'lsangiz, mustaqil ro'yxatdan o'tish havolasini ham yozgan kommentariyangiz ostida qoldiraman. O'zingiz bemalol kirib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Rus tili yoki ingliz tilida qaysida suhbat qilishni bilasiz? Mana shular haqida yozib qoldirsangiz, har bitta kommentariy yozgan odamni havolasi o'sha izohida yozib qoldiraman javob. Ya'ni Angliyani migratsiya sayti havolasini ham tashlab beraman. Aslini olganda havolalar 5 ta, bittasini tashlab beraman, qolgani Telegram kanalimizda bo'ladi. O'sha yerdan bemalol olishingiz mumkin. Telegram kanaliga qanday o'tishni ham video davomida ko'rsataman. Xo'p, ushbu mamlakatga ishga borishning 3 ta yo'li bor. Birinchisi migratsiya agentligi orqali, ikkinchisi xususiy bandlik agentligi orqali, uchinchisi o'zingiz mustaqil ravishda hujjat topshirsangiz. Xo'p, ana endi ketish xarajatlarini ham aytib o'taman. O'zlari mustaqil ravishda dokument topshirmoqchi bo'lgan fuqarolar o'zlari migratsiya sayti orqali ro'yxatdan o'tishlari kerak bo'ladi va to'g'ridan-to'g'ri Angliya ish beruvchilari bilan suhbat bo'ladi u yerda rus tili yoki ingliz tilida. Ketish xarajati faqatgina borish aviachiptasini sotib olsangiz, deylik, 1200 dollardan 1400 dollargacha bo'ladi. Bu yerda 200 dollar orada farq qilyapti. Sababi aviachiptani ko'tarilish va tushish narxi ham bor. Xo'p, endi migratsiya agentligi orqali ketmoqchimisiz? Sizni ketish xarajatingiz borish va qaytish chiptasini sotib olasiz va hujjatli ishlaringizga qilingan to'lovlar bilan birgalikda 1700, 1800, 1900 dollargacha bo'lishi mumkin. Bunda ham aviachiptalarni chiqib tushish oralig'i. Xo'p, hozir sizga Migratsiya O'zbekiston rasmiy Telegram kanaliga qanday obuna bo'lishni ko'rsataman. Telefon orqali yozib olingan video ma'lumot. Xo'p, hozir plyus Telegram, kimda Telegram bo'lsa, mana shu ilovaga kirib olish kerak. Mana shu ilovaga kirganingizdan so'ng bu yerda поиск tugmasini bosasiz, ya'ni o'zbekchada qidiruv, va mana shu yerda katta harflar bilan migratsiya deb yoziladi va bu yerda pastki chiziq O'zbekiston. Xo'p, yozganingizda O'zbekiston migratsiyasi kelib chiqadi. Mana shu Migratsiya O'zbekiston rasmiy Telegram kanalining ustiga bosganingizda bu yerda ishchi vakansiya Germaniya bo'yicha va balki Janubiy Koreya, Kanada, boshqa davlatlar bo'yicha, Birlashgan Arab Amirliklari va dunyo bo'yicha 30 ta davlatga yaqin mamlakatlar ichidan ishchi vakansiyalar taqdim etiladi. Oylik maoshlar, ketish xarajatlari hammasi to'liq aytib o'tilgan. Mana shu bu yerda qoldirilgan havola orqali onlayn ro'yxatdan o'tish havolasiga kirib, ro'yxatdan bemalol o'tishingiz mumkin bo'ladi, agarda sizga qaysidir davlatdagi bo'sh ish o'rni va vakansiya ma'qul kelsa. Xususiy bandlik agentliklari orqali topshirmoqchimisiz? Deylik, migratsiya agentligi orqali ro'yxatdan o'tish ishlari tugadi va xususiy bandlik agentliklarida limit bor, ya'ni dokumentingizni topshirib, ro'yxatdan o'tsangiz bo'ladi. Bunda esa ketish xarajati migratsiya agentligidan 500 dollar qimmatroq bo'ladi. Sababi firma to'lovi bor bu yerda. Xususiy bandlik agentligiga firma to'lovini amalga oshirishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, ana endi 1700 yoki 1800 dollarga 500 dollarni qo'shasiz. Deylik, 2200, 2300, 2400 dollargacha bo'lishi mumkin. O'zbekistonda 30 ga yaqin xususiy bandlik agentliklari bor. Bularni hammasida emas, deylik, 10 ta yoki sakkiztachasida mana shunday Angliya mavsumiy qishloq xo'jaligi ishi bo'yicha ro'yxatdan o'tish ishlari bo'lib turadi. Hozirgi vaqtda esa migratsiya agentligida ham, xususiy bandlik agentligida ham ro'yxatdan o'tish ishlari hozircha to'xtatilgan. O'zingiz mustaqil ravishda ro'yxatdan o'tsangiz bo'ladi. Shu video kommentariyasida "Man mustaqil ro'yxatdan o'tmoqchiman, havola tashlab bering" desangiz, man hammaga havola tashlab beraman. O'zingiz mustaqil ravishda o'tsangiz bo'ladi, chunki kuzgi mavsumga, qishki mavsumda o'zi ro'yxatdan o'tish ishlari boshlanadi. U yerdagi oylik maoshlarni ham ko'rishingiz mumkin. Yozgi va qishki mavsumga keladigan bo'lsak, yozgi mavsumda ish ko'p bo'ladi, oylik maosh yuqori bo'ladi. 1800 dollardan 2200, 2300, 2400, hattoki eng yuqorisi 2700 dollargacha daromad qilishingiz mumkin bir oyda. Qishki mavsumda ishlar kam bo'ladi, havo sovuq bo'lgani uchun issiqxonalarga o'tiladi, ishlab chiqarishlarga o'tiladi va ishchilar soni o'sha vaqtda ham ko'p bo'ladi. Ayrim sohalarda ishchilar sonini qisqartirish sababli oylik maoshlar tushiriladi. Mana shu maoshga chidab ishlaydiganlar bo'lsa qolishadi, aks holda ish o'rinlaridan ayrilganlar esa o'z mamlakatlariga qaytib borishlari kerak bo'ladi. Ya'ni keyingi mavsumda hujjat topshirsalar bo'ladi. Qishki, yozgi mavsum farqlarini ham aytib o'tdim. Qishki mavsum mart oyidan sentyabrgacha bo'ladi. Yozgi mavsum mart, fevral oylaridan boshlab sentyabr oyigacha bo'ladi. Qishki mavsum esa sentyabrdan mart oyigacha bo'ladi. Buni ham bilib oling. Xo'p, mana shu mamlakatga ishga topshirmoqchimisiz? Sizdan kerak bo'ladigan dokumentlar: qizil pasport, 3x4 oq fonda surat, xo'p, uchinchisi sudlanmaganlik haqida dokument, davlat xizmatlari markazidan olinadi va to'rtinchisi oxirgi tugatgan ta'lim turi bo'yicha dokument, hujjat. 11 yillik maktabni tugatganlardan attestatingiz bormi deb so'rashadi. Kollej, litsey, universitet, institutni tugatganlardan diplomingiz bormi, bering deb so'rashadi. Mana shu dokumentlar. Agarda ixtiyoriy dokumentlar ham bor, kimdir qishloq xo'jaligi sohasida universitetda yoki kollejda o'qigan bo'lsa, qo'shimcha sizni imkoniyatingizni oshirish uchun diplomingizni topshirsangiz bo'ladi. Yana qo'shimcha imkoniyat: rus tili yoki ingliz tilida sizda sertifikat bormi? Mana shu sertifikatni ham dokumentlar orasida qo'shib berishingiz mumkin. Telegram kanalimizga obuna bo'lib oling. Telegram kanalimizga agar Angliya bo'lmaydigan bo'lsa, Amerika Qo'shma Shtatlari, Kanada, Norvegiya, Finlandiya, xo'p, Niderlandiya, Daniya, Yaponiya, Janubiy Koreya, Isroil mamlakati, Latviya, Litva, Estoniya, qolaversa 40 ga yaqin mamlakatlar tomonidan har kuni bo'sh ish o'rinlari taqdim etib boriladi. Bemalol dokument topshirishlaringiz mumkin. Yosh va til talabini aytib o'tadigan bo'lsam, bu ishlarga faqatgina erkak va ayollar 20 yoshdan 45 yoshgacha bo'lgan yosh oralig'ida topshirishlari mumkin dokumentlarini va ro'yxatdan o'tishlari mumkin. Til talabi ingliz tili, rus tili suhbat darajasida bilishlari kerak bo'ladi. Bo'ldi. Talablar mana shu.